darvoqe importga oid yana bir fakt o'zbekiston ikki ming yigirmanchi yilning sentyabr oktyabr oylarida yetti butun o'nda uch million dollarlik yengil avtomobil shinasi import qildi joriy yilning dastlabki to'qqiz oyida xorijdan qiymati ellik butun o'ndan olti million dollarga teng bo'lgan ikki butun o'ndan to'rt million dona shina sotib olingan bu ko'rsatkich ikki ming o'n to'qqizinchi yilning shu davri bilan solishtirganda uch yuz yigirma butun o'ndan ikki ming donaga yoki sakkiz butun o'ndan olti million dollarga kam deya xabar bermoqda davlat statistika qo'mitasi navbatdagi xabar sabzi eksportiga oid 2020 yil yanvar oktyabr oylarida mamlakatimiz 4,5 million aqsh dollariga teng bo'lgan to'qqiz ming tonna quritilgan sabzini xorij bozorlariga yo'naltirdi bu 2019 yilning shu davriga nisbatan 6,8 ming tonnaga ko'p yurtimiz dalalarida yetishtirilgan sabzining asosiy xaridori sifatida qozog'iston davlatini tilga olish mumkin dehqonlarimiz qo'shni mamlakatga ushbu sabzavotni salkam 9,5 ming tonna miqdorida eksport qilgan 2020 yilning 1 noyabr holatiga ko'ra hududlar kesimida toshkent viloyati eng ko'p 4.8 ming tonna sabzini xalqaro bozorga sotgan keyingi o'rinlarda samarqand namangan viloyati va toshkent shahri bormoqda